Odamlar, odamlar soni milliardga yetgan. Insonlar sanog'i millionga yetmas, odam bo'lib yashadi umrida, ammo inson bo'lib ko'rmadi u zot eshitmas. Odamlarni gapi agar bir so'z bo'lganda, hatto Navoiy ham so'z topolmasdi. Hamma donolikdan so'zlar aytishib, amallar xatosin yel yopolmasdi. Gender tengligi deb hamma hayqirdi. Keladi, kutinglar buning kalomi, zamonini ko'ryapmiz og'imasin-da. Keksa va yosh buning davomi. Seni faqat eslashadi otam, onam deb. O'lding 10 yil o'tdi, o'lmay umring o'tdi. Farqi yo'qdir o'rtasida, qanday befarqsan, qancha tengdoshlaringni o'zi yer yutdi. Baxtni pulga tenglagan asli o'zingsan. Fikring o'chog'ida olov yo'q, ammo pulni tanladilar. Nechun yonasan? Zamondan noliysan o'zingcha hatto. Janoblar, jar yaqin qaytganlardanman. Ko'rib qo'rqdim, go'yoki oxiri tubsiz, asli falak kabidir, ammo qorong'u odamlar sakrardi go'yoki hushsiz. Shermonli.